Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin Tahal Amin. Lillahi Teala. Allah rızalığı için. Bugün Zucacatu el-Masabih degen kitap boyunca navbattaki dini dersimizni, maruzamızni başlayımız. Bugünkü dini maruzada dersimizde biz dini ilimler hakkında. Ayet ve hadislerle tanışıp çıkarmış. قال الله تعالى فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. توبة سورة 122 آيات. Müslümanlardan bir türküm adamlar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ni aldığa kelip dinni, şariyatni o'rgangan bo'lsalar, agar o'rganganlarida hamda o'z yurtlariga, o'z qavmlariga qaytib odamlarga olgan dini ilmlarni o'rgatishganda balki ular ham gunohlardan, ma'siyatlardan chetda bo'lar edilar degan oyat. Demak, bu oyatdagi asosiy qism liyatafaqqahu fid-din, dini ilmlarni chuqur o'rganishganda edi degan joy. Ana undan keyin Baqara surasi 269-oyat. Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khayran kaseera. Kimga Allohu azza va jalla hikmatni, dini ilmni boshqa bir hadisda aytilgandek, boshqa bir tafsirda aytilgan bu haqida payg'ambarlikda nasib qilsa, albatta Allohu azza va jalla u bandaga ko'p xayrni, yaxshilikni nasib qilgan degan oyat. Demak, bu Baqara surasi 269-oyatni bir nechta tafsiri bor. Endi Az-Zumar surasi 9-oyat. قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذ۪ينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذ۪ينَ لَا يَعْلَمُونَ. Ayting ey Muhammed Peygamber, dini ilimge ege insanlar, yani din ilmini organgen insanlar bilem, dini ilimge ege bolmege insanlar, bir derecege, bir tabakage ege mi degen ayet. Ana undenkin Mücadele Suresi 11. ayet. يَرْفَعِ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذ۪ينَ اُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ. Elbette Allahu Azze ve Celle imanı bar adamlarga uluğ derecanı nasip kıladı, nasip etedi. Hamda Müslümanlar arası da, müminler arası da dini ilimge ege insanlar yana yukarı kub derecelerge erişediler degen ayet. Taha surası 20. sura 114. ayet. Ve kur rabbi zidni ilma. Ayting ey Muhammed Peygamber, ey Allah'ım meni dini ilmimni ziyoda qil. Menga yana ko'p dini ilmlarni nasib et. Menga ko'p dini ilmlarni nasib qil degan ayet. Taha surası 20. sura mana shu 114. ayetni oxirgi qismini musulmonlar bir zikr, dua sıfatıda hem okup yürseler boladı. Bu Kur'an'ı dua hesaplanadı. Üçte sözden ibaret dua. Rabbi zidni ilmen. Rabbi zidni ilme. Rabbi zidni ilme. Ey Rabbim, ey Allah'ım, minge dini ilimini kub nasip kıl. Minge kubrak dini ilimlerini nasip et. Mana shu oyatda Allohu azza va jalla Muhammad payg'ambarimizga qaysi duoni o'qishlikni amr etdi? Robbi zidni ilma. Ey Robbim, ey Allohim, meni ilmimni ziyoda qil degan duoni o'qishlikni Allohu azza va jalla amr etdi. Allohu azza va jalla o'z payg'ambariga dunyoni so'rashlikni, dunyo boyligini so'rashlikni amr etmadi. Balki ey Allohim, sen menga dini ilmni ko'proq nasib et, meni dini ilmimni ziyoda qil degan duoni o'qishlikni amr etdi. Muhim bo'lsa Qur'oniy duo hamda bir sunniy amal hisoblanadi. Demak, biz siz bilan dini ilmga tegishli oyatlar bilan qisman tanishib chiqdik, vaholanki u oyatlar ko'proq.
Endi bo'lsa biz mana Muhammad sallallohu alayhi va sallamni hadislari bilan tanishishni boshlaymiz. An Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhuma qala Rasulullah sallallohu alayhi va sallam ballighu anni walau ayatan wa hadithu an bani Isra'ila wala haraj wa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar rawahu al-Bukhari. Sahaba Abdullah ibn Amr ibn al-As al-Thaqafiydan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar: Ballighu anni walau ayatan. Mendan bir oyatni bo'lsa ham insonlarga yetkazinglar. Ya'ni mendan loqal bitta oyatni o'rganib bo'lsa ham boshqa musulmonlarga, ummatga yetkazinglar. Va hadithu an bani Isroila va la haraj. Qur'oni Karimda aytilgan hamda payg'ambarimizning hadislarida aytilgan Banu Isroilga tegishli ma'lumotni yetkazinglar, aytinglar. Bunda hech bir yomon joyi yo'q. Ya'ni Banu Isroil haqida Qur'oni Karimda aytilgan bo'lsa, payg'ambarimizda sahih hadislarda aytilgan bo'lsa, inson bemalol yetkazishi kerak, yetkazishi joiz, bu yomon amal hisoblanmaydi. Wa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Endi kim bilib turib payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytmagan narsani aytdi desa, u inson katta bir harom gunohga tushgan bo'ladi, do'zaxdagi bir o'ringa, do'zaxdagi bir azobga loyiq hisoblanadi. Chunki payg'ambarimiz aytganlarki, "Va man kazaba alayya muta'ammidan", kim bilib turib, atayin qasddan, ya'ni bilib turib payg'ambarimiz mana shu hadisda aytmagan, mana shu so'zni aytmagan, lekin mana shu payg'ambarimiz aytmagan gapni payg'ambar aytdi deb payg'ambarga nisbatan yolg'on ishlatsa, u inson katta harom gunohga tushgan hamda do'zaxdagi, jahannamdagi vaqtincha azobga loyiq bo'ladi. Bu aksariyat muhaddislar, jumhurul ulamo olimlarning fikri. Lekin Imom al-Juvayni degan olim o'zini bir alohida fikriga ega, agar inson bilib turib qasddan payg'ambarga nisbatan yolg'onni ishlatsa, ya'ni payg'ambar aytmagan gapni aytdi desa, bilib turib, Imom al-Juvayniyning fikriga ko'ra inson dindan chiqib ketadi. Endi bu zaif fikr, zaif qavl hisoblanadi. Aksariyat ahli sunnat va jamoat olimlari, muhaddislar aytishganki, payg'ambarimiz aytmagan gapni aytdi deb inson bilib qasddan payg'ambarimiz aytmagan gapni aytdi deb payg'ambarga nisbat bersa, payg'ambarga nisbatan bir yolg'onni ishlatsa, bu harom gunoh, katta gunoh hisoblanadi. Shuning uchun ham hadis ilmida dobitu degan narsa bor. Ad-dobitu o'zlashtirishlik. Ad-dobit o'zlashtirishlik ikki xil bo'ladi. Ad-dobtus sodri, inson shu bir hadisni so'zma-so'z yodlaydi, uni hech bir harfini adashtirmaydi, qanday ustozdan yodlagan bo'lsa, shunday yetkazadi. Bu endi oliy maqom hisoblanadi. Ikkinchi hadisni o'zlashtirishlik uslubi ad-dobtul kitobiy. Inson hadisni o'rganganda ustozidan shu hadisni yozib oladi hamda o'sha kitobini saqlab yuradi. عن معاوية رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين وإنما أنا قاسم والله يعطي متفق عليه. صحابة معاوية الله أكشدن راضي بسن صحابة معاوية رضي الله عنه دن الله عز وجل راضي بسن rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "May yuridillahu bihi khayran yufaqqihu fid-din." Allohu azza va jalla kimga yaxshilikni xohlasa, yaxshilikni nasib etsa, yaxshilikni taqdir etsa, u bandaga diniy ilmlarni chuqur o'rganishlikni nasib etadi. Demak, agar bir insonda diniy ilmlarga, Qur'on, hadis, shariat ilmlariga qiziqish bo'lsa, intilish bo'lsa, talpinish bo'lsa,
Demek bu yakşı alamet, yakşı bilgi. Çünkü bu bendege nispeten Allah'u Azze ve Celle'nin katta rahmeti nasbıgın. Bu Peygamberimiz bana hadisinin manası. وَاِنَّمَا اَنَا قَاسِمٌ وَاللّٰهُ يُعْطِي. Elbette Allah'u Azze ve Celle öz rahmetini haklıgın bendesine birer. Peki şunge karamestan biz dua kılıp Allah'tan ilim soruşumuz kere. İlim soruşumuz kere. Rabbi zidni ilme degen bana ayet var. Yukarıda bana şu maruzanı başıda okudu. 20. sura 114. ayetini ahirge kısmı. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له رواه مسلم إمام مسلم صحابة أبو هريرة رضي الله عنه الله أكشدان رازي بسن Sahaba Abu Hurayra'dan rivayet kılgan hadisde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şunday dediler. İza mata'l insanu qata'a anhu amaluhu illa min salasatin. Agar insan vafat etse onu savab amelleri toxtaydi, faqatgina 3ta yo'ldan savab kelib turadi. Demek insan o'lgandan keyin bu hadiste 3'te deyilgen, başka hadiste Peygamberimiz 7'te deyilgen. Şimdi İmam Müslim'de rivayetine göre, Müslüman ölgenden kiyin, 3'te yoldan, 3'te sebep bile onge savab kiptirerekken. Birincisi, sadakatun cariye. Şu Müslüman terik bogende, hayat bogende, bir yakşı işte işlegen, o daimi savab kiptiredigen bir işte işlegen. Mesela, maçit kuruluşuda katnaşken, madrasa qurilishida qatnashgan, ko'prik qurilishida qatnashgan, yo bir musulmonga bir mushafni, Qur'oni Karimni sovg'a qilgan, yoki bir mevali daraxt ekkan, u mevali daraxt yillar mobaynida o'sib musulmonlarga meva berib turibdi, yoki bir deylik ariq qazigan, chuqur ariq qazigan, u ariqdan suv oqib kelib turibdi. Bu ham boshqa hadisda matnidan kelib chiqib aytayapman. Shunaqa bir doimiy kelib turadigan savobli ishni ishlagan, savobli ishni qilgan, sodir etgan u musulmon o'lgandan keyin savob kelib turibdi. Aw ilmin yuntafa'u bihi. Imom Muslimda rivoyatida payg'ambarimiz aytayaptilarki, ikkinchi savob keladigan, ikkinchi savob kelib turadigan sabab bu foydali diniy ilmni o'rgatishlik. Musulmon inson boshqa bir musulmonga foydali dini ilmni o'rgatsa, ana undan keyin shu ustoz vafot etsa, haligi shogird amal qilsa, boshqalarga ham o'rgatsa, o'zi ham savob oladi, ustozga ham savob kelib turadi. Chunki bu shogirdni ilmi ustoz sababli kelib chiqqan. Aw waladin solihin yad'u lahu, yoki bir solih farzand qolsa, ya'ni musulmonni shu o'lgandan keyin musulmon o'zini orqasidan solih farzand, ezgu farzand, shu o'lgan ota-onasini haqqiga duo o'qiydigan, Qur'on o'qib savobini bag'ishlaydigan bir solih farzand, ezgu farzandni qoldirsa, ana bolasi shu mana shu ezgu solih bolasi otasini onasini haqqiga duo qilib savobni bag'ishlasa savob kelib turar ekan. Bu sahih hadis ekan. Endi albatta biz dini ilmlarni Alloh rizoligi uchun olishimiz kerak. Dini ilmlarni albatta biz Alloh rizoligi uchun o'rganishimiz kerak. Yuqoridagi endi mana shu izohlarda ruscha aytadigan bo'lsak kommentariya, komment deb qisqartirib aytasizlar, adashmasam YouTube tilida, endi o'zbek tilida izohlar bo'ladi. Zehn haqida gap ketdi. Endi mana Raddul Muhtar degan ajoyib kitob bor, Muhammad Amin degan katta olim yozgan, Ibn Abidin deb tanilgan muhaddislardan, faqihlardan shu birinchi tomida, birinchi jildida aytadiki, insonning xotirasi 36ta sabab bilan zaiflashadi. Demak, insonning xotirasi 36ta sababga ko'ra zaiflashar ekan.
Şulardan bittasi albatta harom luqma. Harom luqma. Undan keyin endi nafaqat bu din bilan bog'liq narsalar, u yerda oziq-ovqatga tegishli narsalar bor. Masalan, inson har vaqt doimo muttasil shur narsani iste'mol qilib yursa, ko'p miqdorda misol uchun tuzli ovqat yesa, ko'p miqdorda masalan tuzli bodring, tuzli pomildori, pomidor burushcha o'zbek tilida pomildori bo'ladi. Shu tuzli pomildorini yeb yursa, shur narsalarni ko'p yeb yursa, insonning xotirasiga ta'sir qiladi, zaiflashadi. Shunga o'xshab masalan inson achchiq narsalarni juda ham ko'p miqdorda muttasil iste'mol qilsa, har kuni misol uchun ko'p miqdorda achchiq narsalarni yeysa, achchiq. Birinchi navbatda endi albatta garimdori esga tushadi. Garimdori deb adabiy tilda ham aytishadi, endi qalampir deb aytishadi vodiy shevasida, lekin garimdori degan so'z ham bor. Demak, ko'p miqdorda har kuni muttasil ravishda qalampir, garimdori yesa, achchiq narsalar yesa insonning xotirasi zaiflashadi. Shunga o'xshagan 36 ta holat bor. Gunohlar endi albatta so'z yo'q. Imom Shofiy rahmatullohi alayhini ustozi bo'lgan Vaqi ibn al-Jarroh 30 mingdan ortiq hadisni yod bilgan. Vaqi ibn al-Jarroh nimasi qiziq, Imom Abu Hanifani shogirdi bo'lgan. Imom Shofiyni odati dars qilgan vaqtda mana shu kitob, masalan, ustozi bilan shu ilm olgan vaqtda birinchi mana o'ng tarafdagi betni o'qiganda chap tarafni mana shu ikkita qo'li bilan yopib turgan. O'ng tarafni o'qib yodlab olgandan keyin chap tarafdagi betga ko'chganda ikkita qo'lini ko'targan. Ustozi Imom Vaqi umuman hayron qolgan. Nimaga unaqa qilasan degan. Shunda Imom Shofiy aytgan, ustoz men qarasam yodlab olamanda degan. Shu kitobga shunday qarasam yodlab olaman degan. Imom Shofiyni rahmatullohi alayhi shunaqa ajoyib xotirasi bo'lgan. Shuning uchun ham Imom Shofiy Imom Molikni hadis kitobini Makkada, Imom Shofiy Makkada 8 kechayi 9 tunda yodlagan. 1800 dan ortiq hadisni deyarli 10 kunda yodlayapti. Hozir menman degan bu olimlar, doktorlar, shariat fanlari ustozlari ham bu 1800 ta hadisni yodlasha olmaydi, chunki hamma hozir ko'p narsa bilan chalib qolgan hozir. Hadis yodlashlik ko'p olimlarda bu bunday chekkaga tushib qolyapti-da bu. Ko'p olimlarda. Endi hozir yoshlar kuchayapti, bu hadis yodlaydigan insonlar ko'payapti. Alloh ularga baraka bersin. Lekin nimasi qiziq, oldingi olimlarda hadisga nisbatan qiziqish bo'lgan buni. Imom Shofiy rahmatullohi alayhi deyarli 10 kunda nima qildi? Shu bitta katta kitobni yodlab qo'ydi. Zo'r narsa ekan bu. Ishayib ham ketar ekan, dumalab ham ketar ekan, texnika endi. Ozgina kutib turasizlar endi. Undan keyin Madinaga keldi. Madinaga Imom Molikni o'ziga Imom Molikni kitobini yoddan aytib berdi Imom Shofiy. Lekin bir vaqtda o'zida Imom Shofiy rahmatullohi alayhi ko'p ustozlardan ilm olgan. O'sha ustozlardan bittasi Vaqi ibn al-Jarroh degan olim 30 mingdan ortiq hadislar bilgan. Bir kuni Imom Shofiy quduqda oldida shu dars qilayotgan ekan, kitobni yodlayapti ekan. Shunda bir ayol quduqqa kelibdi, suv olgani kelibdi quduqqa. Shu chelakni tashlabdi, suvni ko'tarib olyapti. Shunda Imom Shofiy bunday qaragan ekan, kitob yodlab turib bunday to'xtagan ekanda, yodlashdan bunday qaragan ekan. Shamol esgan ekan, haligi ayolni etagi sal ko'tarilgan ekan, azgina oyog'i ko'ringan ekan. Imom Shofiy darrov ko'zini bunday olib qochibdi, darrov. Shu nomahramni shu oyog'iga qaramay, nomahram ayolni oyog'iga qaramaydi deb yuzini olib qochibdi. Endi shu yodlashda ozgina endi to'xtash kelib chiqqan, endi ruscha agar ta'bir joiz bo'lsa bir pauza kelib chiqqan. Ustoziga yoddan topshirayotganda Imom Shofiy odat bo'yicha shu tirillab topshirar ekan darsni. To'xtamasdan shu tirillab katta tezlikda darsni topshirar ekan. Lekin bir safar shunaqa bo'ldiki, Imom Shofiy darsni aytayotgan vaqtda bir oz to'xtabdi-da, keyin davom etib ketibdi. Imom Shofiy o'zi ham qo'rqib ketibdi, ustozi ham hayron bo'lib, bir-biriga ko'zlari katta-katta bo'lib qarab qolishibdi.
Şunda aytgan ekan, ustoz, men şu quduqni oldida ders qilayotgandim. Bir ayol keldi. Men kim keldi ekan deb qaradim. Shamol bo'ldi, etagi ko'tarildi, men harom gunohga tushmaydi deb ko'zimni olib qochdim. Mana shu vaqt men kitobni yodlamagandim. Mana shu baribir kelib chiqdi degan ekan. Shunda Imom Vaqi al-Jarroh she'r aytgan ekan. Mana shu she'rini Imom Shofiy o'zini Divanul Imom al-Shafi'i degan she'riy kitobida yozgan. İmam Şafii sizlerde itibarlarına göre 135'te kitap yazgan Ahli Sünnet ve Cemaat alimlerden acayip alim. İmam Şafii aytgan şakavtu su'a hifzi li vaki'in fe arşadani ila terkil ma'asi fe qala li inna ilmallahi nurun ve nurullahi la yu'ta lil asi. Ve ayti yaptı, men de yaptı, hatıramda zayıfligini ustazım vakiyge şikayet kıldım. Ustozimga aytdim, ey ustoz, meni xotiram zaiflashdi, nima qiling, nima maslahat berasiz? Fa arshadani ila tarkil ma'asi. Ustozim aytdiki, xotirang kuchli, ilmingda baraka bo'lishni xohlasang, gunohlardan xoli bo'l, gunohlarni tark qil. Fa qolali inna ilmallohi nurun. Aytdiki, bu dini ilm, albatta bu nurli ilm, barakali ilm, Allohning rahmati, Allohning savobi. Ve nurullahi la yu'ta lil asi. Ayinde bu haqiqi dini ilim, musaffa şer'i dini ilim, günahkar bandaga tolaqanlıca barakali ravişte birilmiydi de degen şiirde aytkenekan. Bu acayip bir şiiri toplam. Boş vaktimizde biz Allah rızalığı için şunaki İslami şiirlerde yadlayımız. Nimaga? Çünkü kızıp insandagim de bir ruhiyatı kotaradigan acayip acayip şiirler. Çünkü o'xshab Allohu azza va jalla hammamizni xotiramizni kuchli qilsin. Endi bu haligi o'rtada berilgan izohni biz qarab chiqyapmiz. Demak, xotirani tiklash masalasi bo'yicha biz alohida bir ma'ruza o'qiymiz. U ma'ruzada albatta biz Raddul Muhtar yoki Hashiyati ibn Abidin degan kitobni birinchi jildidan bu mavzuni ko'tarib chiqamiz. Chunki ajoyib mavzu xotirani tiklash masalasi bo'yicha Ben ustozlarimdan ko'p narsani o'rganganman. Ba'zi oyatlar bor, ba'zi hadislar bor, ba'zi duolar bor, hamda ba'zi bir ozuqa ovqatlari borki, xotirani tiklaydi. Masalan, har erta tongda, har bomdod namozidan oldin suv olasiz. Ana o'shanga Al-A'la surasidan oyat o'qiysiz. Sanuqriuka fala tansa İlla ma şa'a Allah innehu ya'lamul cehra ve ma yakhfa deyip 30 madde okuyasız suge. Suf deyip dam salıp suge içeceğiz. Bunun şartı var aç karınge. Mesela Bamdat namazını okuduyuz. İrtelap ki şu bahadırlar butkasını mannikaşanı yemezden durup tabir caiz bese suge dam salıp şu suge içeceğiz gerek. Şimdi su mesela var adamda midesi tuydu. Kin olimlar aytishadiki uzumga ham shu dam solib shunday yesa bo'ladi. Uzumlarda ko'p turini, navini o'rganib chiqdim. Arablarda ham uzumi bor ekan, lekin baribir o'zimizni Samarqand uzumiga yetmas ekan. Chunki Samarqand uzumini go'shi katta-katta bo'ladi. Samarqand uzumida bir qandaydir bilmadim, Allohu akbar, shunday bir baraka bor-da, qiziq narsa. Shu 7 dona Samarqand uzumini olasiz. Endi bu reklama emas bu, o'ylab qo'yinglar, bu biz darslarimizda reklamasiz ishlaymiz, shunaqa yomon xayolga bormanglar. 7 dona Samarqand uzumi hamda Al-A'la surasida 2 oyatni o'qib, dam solib shu uzumni yeysizlar. Uslub bor, men sizlarga Alloh rizoligi uchun o'rgataman. Bu xotirani tiklashlikni o'rgataman. Keyin Ya Alimu degan duoni o'qib yuringlar. Ya Alimu. Ey bilguvchi zot degan Allohu azza va jallani ism sifati, ey barcha narsani, hamma narsani bilguvchi zot degan Allohning ism sifati. Ya Alimu deb o'qib yuringlar. Kuniga 1000 marta. Shart emas tasbihda. Qo'l bilan o'qisalaring bu sunnatga muvofiq. Chunki payg'ambarimiz bir hadisida aytadi: فَإِنَّهُنَّ مُسْتَنْتَقَاتٌ يَوْمَ الْقِيَامَةِ Kıyamet günü bana şu zikr okulgen kullarımızda boğunları şahadet buluşadı, şahit buluşadı, gapirişadı. Çünkü kıyamet günü insanda 7 azası tilge kırıp gapiradı. İnsanda tili şimdi
gapdan to'xtab a'zolar gapiradigan vaqt bo'ladi. Biz zikr o'qigan, duo o'qigan mana shu qo'llarimiz nasib bo'lsa ular bizni foydamizga shohid bo'lishadi. Demak, ya alimu degan duoni o'qib yuringlar. Hadis yodlashlik ajoyib narsa, ajoyib. Abdulloh ibn Abbos aytganki, insonda niyatida qancha hadis yodlashlikka niyat bo'lsa, deyapti, shuncha hadis yodlaydi. Masalan, inson niyatida 1000 ta hadis yodlashlikda niyat qildi, Allohdan so'radi, Alloh azza va jalla nasib qilsa 1000 ta hadis yodlaydi. Agar insonda niyatida 10 000 ta hadis yodlashlikda niyat qilgan bo'lsa, inshaalloh u inson 10 000 ta hadis yodlaydi. Kuniga 3 tadan hadis yodlasa ham, mana arabchasini, o'zbekchasini, arabchasini, ruschasini, arabchasini, mana boshqa tillarda kuniga 3 tadan yodlasin. Ko'p emas, 3 tadan. Bir yilda 365 kun bor Grigoriyan taqvim bo'yicha. Qamariy taqvim bo'yicha 355 kun. 1000 tadan ortiq hadis yodlayapti. 10 yilda nasib bo'lsa 10 mingta hadis, bu yo'qdan ko'ra bu juda ham yaxshi. 10 mingta hadis. Ba'zilar mana yarim yilda 10 mingta hadis yodlayapti. Hadis yodlash bilan uni yodda, xotirada saqlash hamda undan istifoda, foyda olishlik bu umuman boshqa narsa. Ba'zilar yodlaydi, lekin u bilan qo'llana olmaydi, undan foydalana olmaydi. Bu umuman boshqa masala. Shuning uchun Alloh azza va jalladan ko'p narsani so'rash kerak. Allohim ilm olib amal qilishlikda nasib qil deb duo qilib Allohdan so'rash kerak. Ustoz, arabcha yodlay olmasakchi? Arab tilini o'rganinglar, arabcha yodlaysizlar. Nasib bo'lsa endi shu o'zimizda o'zbek zabon birodarlarga arabcha hadislarni endi o'zbekchasini endi tarjima qilib o'zbekcha yodlattiramiz. O'zbekchasini yodlatamiz. Hech bo'lmasa o'zbekchasini yodlanglar. An Abi Hurayra radhiyallohu anhu qala Rasulullah sallallohu alayhi va sallam man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabid dunya نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة وَمَجْتَمَعَ قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِنْ بُيُوتِ اللَّهِ يَتْلُونَ كِتَابَ اللَّهِ وَيَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُمْ إِلَّا نَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةُ وَغَشِيَتْهُمُ الرَّحْمَةُ وَحَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ وَمَنْ بَطَّأَ بِهِ عَمَلُهُ لَمْ يُسْرِعْ بِهِ نَسَبُهُ رواه مسلم. إمام مسلم رحمة الله عليه Sahaba Abu Hurayradan rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar: Man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabid dunya naffasa Allohu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamati. Agar bir musulmon ikkinchi musulmonni bu dunyodagi bir og'ir ishini, mushkulligini, qayg'u hasratini, bir musibatini ketishiga sabab bo'lsa, ya'ni bir musibat paytida, og'irlik, qiyinchilik paytida bir yordam bersa, Allohu azza va jalla mana shu musulmonga qiyomat kuni o'zini rahmatini, savobini nasib qiladi. Haligi qiynalgan musulmonga yordam bergan musulmonga qiyomat kuni Allohu azza va jallaning rahmati nasib qiladi. وَمَنْ يَسَّرَ عَلَى مُعْسِرٍ يَسَّرَ اللّٰهُ عَلَيْهِ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. Endi qarz olib, qarzini vaqtida to'lalmay qolgan bir og'ir holga tushgan qarzdor musulmonga vaqt bersa, qarz bergan odam, Allohu azza va jalla bu odamga ham
dunyoda va oxiratda o'zini katta rahmatini, marhamatini, barakatini, savobini nasib qiladi. Va man satara musliman satarahu Allohu fid dunya val oxirat. Agar bir musulmon ikkinchi musulmonni bir aybini, bir kichkina gunohini, joiz bo'lsa katta gunohini bir yashirsa, ommaviylashtirib olmasa, butun dunyoga tarqatib yormasa, Allohu azza va jalla mana shu birovni gunohini, ikkinchi musulmonni gunohini yashirgan musulmonni gunohini dunyo va oxiratda ham yashiradi. Ya'ni Allohu azza va jalla mana shu musulmonga ko'p rahmat, marhamat, baraka, savob nasib qiladi. Wallohu fi aunil abdi ma kana al abdu fi aun akhihi. Allohu azza va jallaning rahmati Allohu azza va jallaning rahmati ko'p nasib qiladi qachonki Allohu azza va jallaning nusrati juda ham ko'p nasib qiladi qaysi musulmonga boshqa musulmonga bir qiyinchilik vaqtida yordam bergan musulmonga ya'ni bir qiynalib qolgan musulmonga ikkinchi musulmon yordam bersa mana shu yordam bergan musulmonga Allohning ko'p savobi, nusrati, yordami nasib qiladi. Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallohu lahu bihi tariqan ila al-jannati. Agar bir musulmon Alloh rizoligi uchun diniy ilmlarni o'rgansa, Allohu azza va jalla unga jannat yo'lini osonlashtiradi. Inson xolis niyat bilan Alloh rizoligi uchun diniy ilmlarni o'rgansa, Allohu azza va jalla mana shu din ilmi talabida yurgan musulmonga jannatning yo'lini oson qiladi. Va majtama'a qaumun fi baytin min buyutillahi. Agar bir xalq, qavm bir masjidda yig'ilsalar, yatluna kitoballohi, hammalari mazza qilib Qur'oni Karimni birga o'qisalar, birdaniga hammasi bir jamoat bo'lib Qur'on o'qisalar, Qur'on tilovat qilsalar, va yatadarasunahu baynahum, o'z aro shu Qur'onga tegishli diniy darslarni olib borsalar, illa nazalat alayhimus sakinatu va ghashiyatuhumur rahmatu va haffathumul malaikatu, ularga tinchlik, Allohning rahmati hamda farishtalarni, ya'ni farishtalar mana shu diniy majlisni o'rab oladi. Ularga ko'p savob nasib qiladi. Allohu azza va jallaning rahmati nasib qiladi. Tushunyapsizmi? Rahmat farishtalari mana shu diniy dars bo'lgan, to'g'ri diniy dars bo'lgan joyda o'rab olishadi. Allohu azza va jalladan bu masjidga, mana shu diniy dars bo'layotgan joyga tinchlik, qut baraka, savob, rahmat nozil bo'ladi. Va zakarahumullohu fi man indahu. Allohu azza va jalla mana shu to'g'ri diniy darslarni olib borgan musulmonlarga savob nasib qiladi. Va man batta bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Agar insonni amali shariatga, dinga to'g'ri kelmasa, uni har vaqt nasl nasabi qutqarmaydi. Ya'ni insonni amali, insonni ishi dinga, islom diniga, shariatga, islom shariatiga, islom qonun qoidalariga to'g'ri kelmasa, uni nasl nasabi yordam bermaydi. Uni nasl nasabi bu xatodan, bu gunohdan qutqarmaydi. Rawohu Muslimun, bu Imom Muslim rivoyat qilgan hadis. Birodarlar, azgina bir tanaffus e'lon qilamiz. Inshaalloh, agar kuchimiz qolsa, inshaalloh ikkinchi mana shu jonli efirga chiqamiz. Alloh rozi bo'lsin. Mana shu duoni, mana shu diniy darslarda mushohada qilib, tomosha qilganlaring uchun Allohu azza va jalla sizlardan rozi bo'lsin. Allohu azza va jalla sizlardan rozi bo'lsin. O'zini rahmatini, barakasini, savobini nasib qilsin. Allohumma hshurna yawmal qiyamati ma'an nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-solihin. برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله.